Assalamu alaikum, kanalımga hoş gelipsiz. Videonu boşlaştan oldun, kanalımga abone buluşingizni sorab qolardim. Ko'pchilikda tish sarg'ayish muammolari paydo bo'ladi. Bugun siz bilan o'sha muammodan qutulishning eng oson yo'lini ko'rsatmoqchiman. Bu uchun bizga oddiy iste'mol tuzi hamda har doim foydalanadigan tish pastasi kerak. O'zimiz ishlatadigan shotkaga tish pastasini qo'yamiz. Bundan keyin tuzga botiramiz. Mana shu aralashmada tishimizni yaxshilab yuvamiz. Tishlarimizni juda ham yaxshi oqartiradi. Sho'r suv bilan tishlarni chayqab turish ham miliklar uchun foydali. Mana shunday uy sharoitida tishlarni oqartirish mumkin. Bundan tashqari, yana bir foydali tavsiya. Agar ishlatilgan tish shotkalaringiz bo'lsa, aslo tashlab yubormang. Oddiy perkis vodorod yordamida tish shotkalarimizni tozalashimiz mumkin. Bu uchun bizga 1 choy qoshiq perikiz vodorod kerak. Bironta idishga solamiz. Ustidan iliq suv solib aralashtiramiz. Ishlatilgan shotkalarimizni mana shu suvga solib qo'ysak, shotkalarimizni mikroblarini, bakteriyalarini o'ldiradi. Yana oldingidek yangi holiga keladi. Bu shotkalarimizdan yana foydalanishimiz mumkin. Mana azizlar, bugun sizga 2 xil foydali tavsiyalar aytib o'tdim. Keyingi videoda va kommentariyada ko'rishguncha salomat bo'ling.